Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Men yana Fatima Jo'rayeva, mustaqil jurnalist, bloger. Ayni damda esa mana shu joylarning egasi, ya'ni tadbirkor sifatida murojaat qilmoqchi edim. Bilasizmi? Bugungi kunda quyosh panellarini, ya'ni energetika sohasidagi olib borayotgan islohotlar zamirida, ya'ni tejash, yangi energetika ishlab chiqarish yo'llarini yo'lga qo'yish zamirida qandaydir qaror va farmonlar ijrosi ta'minlanishi uchun mana bugungi kunda tadbirkorlarga quyosh panellarini sotib olishga majburlash yo'llari chiroyli qilib yo'lga qo'yilmoqda. Qanday deysizmi? Tadbirkorga ogohlantirish xati berilyapti. Tadbirkor quyosh panelini qo'ymasa, kelib sveti o'chirib ketilyapti. Endi aytingchi, oziq-ovqat mahsulotlarini sotuvchi yoki barcha ishlari, barcha yo'nalishlari svet bilan bog'liq, energetika bilan bog'liq bo'lgan tadbirkor nima qiladi? Oziq-ovqat mahsulotlari aynib qolishi yoki boshqa bo'lib qolishi oqibatida ertaga tadbirkor dardini kimga aytadi? Mana hozir kun bo'yi ishlamayotgan joyga klient ham kirmayapti. Bir qorong'i tursa, birov kelmaydi. Mahsulotlar aynimoqda. Balig'i borlar, masalan, zoomagazinda baliqlar o'lmoqda. Barchasi svet bilan bog'liq. Axir biz oldindan to'lov bilan qimmat narxda energiyani sotib olyapmiz-ku axir. Menga eng qiziq jihatini aytayapman sizga. Mana tadbirkor sifatida mana shu joyni mulkdor, mulk egasi sifatida yer solig'i, mulk solig'i, bundan tashqari ijaraga berish oqibatidagi daromad solig'i, yagona ijtimoiy to'lov, jismoniy shaxslar daromaddan olinadigan soliqlar, barcha soliqlarni to'lab kelaman. Bundan tashqari ijaraga olganlar ham xuddi shunday daromad soliqlari, yagona ijtimoiy to'lov, jismoniy shaxslar daromaddan olinadigan soliqlarni to'lab kelmoqda. Aslida soliq to'lovchi sifatida shu biz to'layotgan soliqlarimiz ana shu yuqorida o'tirgan hukumat va barcha mutasaddilarning oyliklariga hissasini qo'shilishi bo'layotgan bir paytda qani bizni himoya qiladiganlar? Bormi? Qani tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash vazirligi yo agentliklari? Qani savdo-sanoat palatasi? Biznes ombudsman? Eng qizig'i soliq qo'mitasi qani tadbirkorni himoyasiga chiqmaydimi? Nimaga buni qilib majburlash, kimidir qaydandir olib kelgan quyosh panelini olib kelib qo'ydirishga majburlash oqibatida tadbirkorning kunlik ishlari sinib borayotganiga hamma ko'z yumib kelishi kerak. Mantiq bormi bu yerda? Menimcha, mana hozir hududiy elektr tarmoqlariga bordim, videosini taqdim qilaman. Video qo'ymasdan oldin ular bilan gap, video orqali gaplashmasdan oldin o'zim gaplashib ko'rsam, bu prezidentning qarori, qilishingiz shart degan menga ko'rsatmani berdi. Iye, shunaqami? Bo'ldi, hozir videoga olaman, shu joyini aytasiz desam, keyin o'shani aytgan odam qochib ketdi. Menimcha, prezidentimiz tadbirkorlarni majburlagan, shu narsani qo'ysin. Bo'lmasam, faoliyati nima bo'lsa bo'lsin, demayotgan bo'lsa kerak. Nimaga keragi bor prezidentimizni olib borayotgan siyosatini sallani olib kelsa, kallani olib kelib qiladigan qilib, uni bajarayotganini u darajada olib borishni nima keragi bor? Xalq qiynalib, mana shular oqibatida prezidentimiz olib borayotgan siyosatga ishonchsizlik uyg'onmaydimi? Prezidentimizga nisbatan xafa bo'lmaydimi? Ular prezident buyrug'i deb turgandan keyin, ijrochilar prezident qarorini bajaryapmiz deb had deganda prezidentni gapirayotsa, xalq, oddiy o'zini kunini ko'rib borayotgan xalq ertaga kimdan xafa bo'ladi? Nimaga shu narsalar o'ylashmaydi? Masalan, men ham hozir bu narsaga bunday qarab turib, qani, iye, prezidentimizning qarorimi? Ko'rsatchi deb olyapman. Bilaman unaqa qaror yo'qligini. Energetika tizimini takomillashtirish to'g'risidagi qaror borligi va bunda energetika manbalarini qidirib, yana ham ko'paytirish haqida qarorlar borligini, o'sha qarorda shu narsalar yozilganligini yaxshi bilaman. Lekin u yerda quyosh panelini majburlab tadbirkorni energetikadan uzib qo'y, oldindan to'lov qilayotgan qimmat narxda olayotgan tadbirkorni energetikadan uzib qo'y deyotgan joyi hech qayerda yo'q. Nimaga Nargi tomon Mirobod tumanida hamma yo'qda svet tadbirkorlar ishlab yotdi, Sergeli tumanida bu narsa? Sergeli tumani hududiy elektr tarmoqlari rahbariga bir necha bor qo'ng'iroqlar qildim. Telegramiga yozdim, aka, unday bo'lmasin, nima keragi bor? Men masalan quyosh panelini sotib olishni hozir istamayman. Quyosh paneli quyosh uchun ishlaydigan, quyosh borligida ishlaydigan narsa. Men uni sotib oladigan mablag'im yo'q. Nima qilishim kerak? Qanday tutishim kerak o'zimni? Agar menga o'sha narsaga ehtiyoj tug'ilsa, sotib olamanmi? O'sha narsani yaxshiligini xalqqa ko'rsatib bilsangiz, xalq o'zi yugurib bormaydimi? Nimaga majburlanish kerak xalq? Kelinglar, mana hozir bugungi kunda aynan ertalabdan svet yo'qligi oqibatida tadbirkorlarimiz qay kuyga tushayotganini bitta ko'raylik.
Assalomu alaykum singlim, hormang, charchamayapsizlarmi? Soringlaringiz yaxshimi, charchamayapsizlarmi? Mana hozir men bilaman juda yaxshi. Ertalabdan beri umuman svet yo'q. Svetimiz yo'q, to'g'ri. Mana men shuni qo'yaman, svet yo'q. Bo'lmayotganligi oqibatida qanday zararlar ko'ryapsizlar? Svet bo'lmayotgani oqibatida bizda qarayman, asosan biz go'sht mahsulotlari bilan ishlaymiz. Keyin pishgan mahsulotlarimiz bor, pishib yetkazamiz. Yarim tayyor mahsulotlar bor. Xolodilnik, marazilnikda ishlatgani yo'q. Asvetimizni pechatlab ketgan. O'shaning oqibatida mana mijozam yo'q, ko'ryapsiz hozir. Bitta kelin nima birorta nima masalada yoki nimaga shunaqa qilyapsiz deb aytishmadimi yo'qmi? Biz eshitdik, quyosh panellari qo'ymagan, pechatlab ketyapti ekan. Chunki boshqa joy bilan gaplashsak, ular ham shu gapni aytishdi. Mana svet yo'q. Mana hozir ko'ryapman, mijozlaringiz ham kam. Ko'ryapman, 2-3 marta mana shu narsa bo'ldi. Pechatlab ketishdi, mana bugun ham xuddi shu holat yana takrorlanadi. Ertaga mijoz yo'q hozir. Faoliyatingiz qonuniymi? Faoliyatimiz qonuniy, soliqlar narsalar vaqtida to'laymiz. Hamma yo'q qonuniy ishlanadi. Hozir shu oqibatda masalan 3-4 kun shunaqa qilib svet o'chirsa, o'chirsa yoki svetni berishmasa, siz yana faoliyatingizni davom ettira olasizmi? Faoliyatim qanaqa qilib davom ettiraman? Unda biz bankrot bo'lamiz, boshqa bo'lamiz. Mahsulotlar o'val bo'ladi, mijoz yo'q bo'lgandan keyin ishchilar ishsiz qoladi. Shuncha odam, qaysi shuncha odam? Davlatdan biror bir narsa so'rab, bir boqimandalik qilib yoki biror narsa ber, menga yordam qil deganmisiz? Yo'q, yo'q, hech qachon davlatdan yordam so'ramaganmiz. Faqat shunki tadbirkorsan, o'zing ipladi, tadbirkor mana o'zimiz iplab o'tiramiz. Faqat iloji bo'lsa shu suv svetlar bo'lib tursa, biz bemalol ishlab, hamma narsani vaqtida to'lab bera olamiz. Mana mijozlar ham yo'q. Mijozlar yo'q, chunki yorug'lik bo'lsa mijoz kiradi bizga. Yo'q, qorong'uda hech kim kirmaydi. Rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum aka, hormang, charchamayapsizmi? Savollaringiz yaxshimi? Mana qachondan beri svet yo'q? Ertalabdan beri svet yo'q. Hozir masalan, mahsulotlarimiz ancha o'sha bo'ldi, sifati buzilib ketdi ko'pgina mahsulotlarimiz. Chunki asosan xolodilnik bilan bog'liq, to'g'ri? Mana kolbasa Marojni, har xil mahsulotlar, to'g'rimi? Bor, sut mahsulotlari. Hozir soliqlar vaqtida to'laysizlarmi? Soliq to'lovchimisizlar? Soliq, soliq to'laymiz. Hammasi o'z vaqtida to'lanadi. Hozir masalan, ertalabdan beri svetimiz yo'q. Mana marojnilarimiz o'sha erib tugadi hammasi, buzildi sifati. Ular endi faqat musorga ketadi. Bo'ldi. Endi bu demak, bu mana uvoli ham, bu miqdor, zarar miqdori qanaqa bo'ladi? Zarar o'zimizga emas endi bu. Nima so'rab qolgan bo'lardingiz uka? Iloji boricha endi bizga sveti tezroq yoqib bersa. Rahmat uka jonim, sog' bo'linglar. Xo'p, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Hormang senim, tuzumisiz, charchamayapsizmi? Qachondan beri svet yo'q senim? Soat 12 dan ertalab obedda o'chib qo'ygan, ertasi kun yonmagan. Qonuniy holat. Sizda faoliyatingizlar qanaqa, qonuniymi? Qonuniydi. Soliqlarni to'laysizlarmi? Da, to'laymiz. Mana hozir svet o'chganini sizga zarari bormi, yo'qmi? Конечно, klientlar kirmayapti, terminal ishlamayapti. Demak, kartada to'layman desa, sizlar to'lov ololmaysizlar. Demak, bu ham zarari. Da, конечно. Rahmat. Sog' bo'ling, charchamang. Здравствуйте. Как вы? Как вы? Как здоровье? Плохо. Плохо. Рыб света нету. Ага. Рыбы погибают. Всё, вот сейчас едем за батарейками на компрессорах, помимо того, то, что и так торговли нету, так еще надо еще и ставить эти батарейки с компрессорами. Что такое, почему света нету? А у вас этот, как вы, предпринимательская деятельность? Все оплачено, налоги оплачены, каждый месяц на все платим, ничего задолженности нету, все отлично. А вы не знаете, из-за чего, как вы думаете, из-за чего это выключает свет? Вырубают вообще, не знаете? Ну, ходят слухи, то, что, говорят, заставляют, чтобы ставили солнечные батареи. Но это ведь незаконно, нету ведь такого закона. Почему нет. Они самовольно выключают это все? Заставлять нигде нет, нет такого указа. Нету. Да. А это не это первый раз отключили свет или до этого тоже такое что-нибудь было? До этого один раз было, недавно, но включили. Там часов 5, наверное, не было. А так, ну, временами отключают, но это везде так отключают. Там на это, пару часов. Да, да. Это время, когда но сегодня это с 11:30, это что-то с чем-то. Понятно. Так ведь нельзя делать. А что вы бы попросили вышестоящих и особенно у президента нашего? Как вы, что вы попросили? Чтобы не было сбоев. Таких сбоев. Потому что это нарушает и нашу торговлю, и неудобства, вообще ничего не видно. И клиент, самое главное, у меня живые существа. Вот, у меня рыбы вот все без кислорода. Что кислорода нет, уже они наверх да, вышли, вот, да? Посмотрите, вот все наверху рыбы. А они без кислорода умирают. Да, они могут умереть.
Это какой мне сейчас вот это все ухайдокается, и какой мне этот, это что, бизнес, что ли? Это не бизнес? Конечно. Вот работает компрессор на батарейках. Сейчас батарейки сядут, и это и работать это... не будет. Бунан съемканы бошлашымдан алдын, мен ошо айнан шо акамыз билан наргахонада гаплашкандым. Бунда президент карары. Адашмасам, ё 222, ё 22 деди, шо икки ракамын эслап калдым. Шунга асосан койши шарт, энергетика тежаш бойча анакалар бериши шарт деди. Лекин видеоны, камераны ёккандан кийин немегедир акамыз ёк болуп калдылар. Неме деймиз? Камерага хаммаям гапыра алмайды, хаммаям айта алмайды. Тогры түшүнөмөн. Мажбурлаш ишлери кетиэткенлигини бүтүн дүнйө көрүп койсун. Президентин сиз чыгарыйткан карар бар фармонлор ижросу жойларда кандай таминлайтканын көрүп койсоңуз жакшы болардык. Салланы алып келсе, калланы алып келиш ишлери кетиэткенин мана көрүп койсун. Тадбиркордо хамма жогу, азыр мана кафеде турган нерселери, азык-оокатта холодильникте турган нерселери нобут болуп жатканга ким жооп берет? Şu savolga ham жооп таап койсолор. Рахмат, сау болуңуз.